rasululloh alayhissalotu vassalom ramazonda qanday u odatdagi hayotlardan qanday bir o'zgarish qanday bir qo'shimcha ibodatlar amallarni amalga oshirar edilar avvalo rasul akram alayhissalotu vassalom ramazon oyi kirishi bilan ibodatga ko'proq bel bog'lar edilar o'zi u zot alayhissalotu vassalomning yurish turishlariyu kechayu kunduzlari ibodat edi shunday bo'lishiga qaramay ramazon oyi kirganda ollohga yolg'iz holatda ibodat qilishga astoydil bel bog'lardilar imom buxoriy rivoyat qilgan hadisda oysha roziyallohu anhu aytadilar rasululloh alayhissalotu vassalom ramazon kirishi bilan ibodatga ki yana ham polvon bo'lib ketardilar xususan oxirgi o'n kunlik kirib kelganda u zot alayhissalotu vassalom bellarini mahkam bog'lardilar ya'ni butun hamma dunyo ishlaridan hatto ahli oiladan ham ajrab chiqib masjidda yolg'iz o'tirib bo'yridan qilingan bir kapaga o'xshash etikof o'tiradigan joylarida ibodatga mashg'ul bo'lardilar va u zot alayhisalotu vassalom mana shu ibodatga kamoli bog'langanlaridan hatto sahobalar u kishini bezovta qilishga ham xijolat bo'lishar edi zarurat bo'lgandagina kelib murojaat qilishar edi u zot alayhissalom haligi kapadan boshlarini chiqarib murojaatlarga javob berib yana yolg'iz ollohning o'ziga iltijo qilish amalida davom etardilar